Do'stim, ko'rmagansiz bunaqa Damas. Buni eshigini yopilishini qarang. 100 ming, 200 mingga eshik регулировка qilinmagan. 150 dollarga полностью регулировка qilganman. Eshigida yopilib ochilishiga qarang. Bu yerdan ko'rsatay, uni qarang. Man bunisini maqtamoqchi emasman. Mashinaga 1500 dollar xarajat ketgan. 25-yilda ishlab chiqarilgan Damas пачка. Diskasiga baho bering. 15 dyuymli yangi ballon diska qo'yilgan. Diska yarashganmi, yo'qmi? Turishini o'zi zo'r. Yana eng zo'r tomoni, полностью tom pom eshik, hamma joyi шумка qilingan. Шумка ni ham zo'rdan qilingan. Endi ichiga kirasiz-ku, mazza qilasiz, buni qarang. Holatga baho bering. Rullarni qarang, qanday qilib qo'yganlar. Magnitofonlari bu barla qo'yilgan. Mashinaga чётко mehr berganlar. Polikda ham qimmat, qarang. Zo'ri. Hamma narsani haqiqati zo'rlarini qo'ygan ekanlar moshinchaga. O'zimni ham mehrim tushib qoldi. Sizni ham 100% o'ylaymanki, mehringiz tushadi. Mashina 2000 kilometr masofa bosib o'tgan atiga. Holatni qarang, holat yangi mashinada. Siz ham agarda hozirgi kunda пачка olaman desangiz, xo'sh, 7,5 mingga olasiz. Agar 1,5 ming dollar xarajat qilsangiz, 9 ming dollarga aylanadi. Kelib egasidan bemalol so'rasangiz ham bo'ladi, aytdilar. Hammasini bittama bitta hisoblab beraman, 1500 dollar xarajat qilganman o'sha dedi. Boshqa birov qilsa agar dedi, bundan ham ziyod tushishi mumkin ekan, o'zlari usta ekan, yangi Damasda olganlar, полный hamma narsasini qilganlar. Шумка, voy voy. Moshinchamisdan moshincha. Mehrlik. Mana шумка si qarang, u tomonlarigacha chiqib ketgan, ko'ryapsizmi? Qanaqangi шумка qilingan, barlari ham zo'r, rullarini o'zi 70 dollar ekan. Ishqilib qolgan xarajatlarini mana eshikni yopilishiga 5 ketdi. Yangi Damas 2000 kilometr masofa bosib o'tgan, 8300 dollar, yana ozmoz savdosi bor, do'st. Краска si yo'q, пачка, 25-yil. Shuncha narsa qilingan. Hamma narsa qilingan o'sha. Olasiz, minasiz. Nomer telefonlar pastda bo'ladi. Hoziroq telefon qilib bosing, do'stlar. Чётко, zo'r.